Ishxon ahli, siz kutgan onlar yaqinlashmoqda. Joriy yil 27 oktyabr soat 12:00 da Ishonch do'konlar tarmog'ining Ishxon filiali o'z eshiklarini sizlar uchun ochadi. Bu yerda sizni ajoyib va sovg'alarga boy bayram dasturi hamda oilangiz uchun kerakli bo'lgan 7000 dan ortiq turdagi mahsulotlar sizni kutmoqda. Manzildaysizmi? Ishxon tumani Ishxon ko'chasi, Mo'ljal tuman hokimiyati yonida. Batafsil ma'lumot uchun 73 515 22 22.